do'stlar kanalimizga xush kelibsiz bu video orqali siz amerika nomerga ya'ni USA nomeriga telegram ochishni o'rganib olasiz demak yani videoni boshlashdan oldin videoga bittagina layk -like bosib qo'yishingizni so'rab qolardik albatta kanalimiz rivoji uchun bizga birinchi o'rinda tektno programmasi kerak bo'ladi bu programmani albatta telegram kanalimizga yuklab olishingiz mumkin telegram kanalimiz blogerlar va haykerlar shunday ko'rinishda yozsangiz албaто chiqadi bu yana biz tek programmasiga kiramiz va bu yerdan get startt tugmachasini bosamiz bu yerga email pochta yoziladi elektron pochta xohlagan elektron pochtangizni yozishingiz mumkin va oxirgi kuchukcha gmail tochka belgisini yozib qo'yamiz bu yerga parol yoziladi bu yerga ham xohlagan parolingizni yozishingiz mumkin sim up bu yerdan kontin tugmachasini bosamiz bu hozir robot emasligimizni tekshiradi bu yerda up hozir o'zi nomer qildiradi mana do'stlar 5 beshta nomer agar bundan oldingi joyda o'zi nomer qildirmasa uch xonali amerika nomer kodlarni yozasiz bu yerda xohlagan nomer tanlashingiz mumkin mana do'stlar beshta nomer masalan men shuni tanlardim conti doslarbu nomerga bemalol telegram ochishingiz mumkin o'zim ochib ko'rsataman tepadagi uchta chiziqni ustiga bosamiz va nomerni ustiga bir marta bosamiz bu nomerdaan nusxolarai kопиvat bo'ladi masalan mana telegram ochib ko'ramiz Ha do'stlar kod keldi yetmish sakkiz Ha do'stlar nomer endi king nomerlar qanday olishini ko'rsatsam programmaga kiramiz va tepadagi uchta chiziqni ustiga bosamiz va насtroykasiga tushamiz ya'ni setting bu yerdan bu yerdan akcaunt deganni ustiga bosamiz va nomerni ustiga bosamiz tepadagi uchta chiziqni ustiga bir marta yozamiz va elas number egasi qilamiz va yana o'z nomer qildiradi yani nomer shu nomerlar tanlaymiz oldingidek telegram ocamiz do'stlar agar video yoqqan bo'lsa layk bosib qo'yishni unutmang sizlar bilan uzbloger bo'ldim.